Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar. Men Ramazonov Nurshod Normurod o'g'li. 1992-yil Buxoro viloyatida tug'ildim. Men bugun Rossiyada, ya'ni Sverdlovskiy viloyati Yekaterinburg shahrida Ural Federal Davlat Universitetining magistratura 1-bosqich talabasiman. Bugun men aytishim mumkinki, jonajon O'zbekistonimda, jonajon yurtimizda katta siyosiy jarayon, katta siyosiy tadbir bo'lib o'tmoqda. Aziz vatandoshlar, har bir inson daxldorlik hissi bilan yashamog'i kerak. Shuning munosabati bilan do'stingdan qo'rqma. Do'sting seni nari borsa siringni sotar. Dushmaningdan qo'rqma. Dushmaning seni nari borsa joningni olar. Faqat bir toifa insondan qo'rq. Befarq insondan qo'rq. Befarq inson otmaydi ham, sotmaydi ham. Endamay jimgina befarqlarcha seni kuzatib turadi deb bejizga aytilmagan. Bugun har bir inson daxldorlik hissi bilan yashamog'i kerak degan shiorim bor. Shuning munosabati bilan men ham kuni kecha yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev xalqimizga, yurtimizga, parlament deputat va senatorlarga murojaat qildilar. Yoshlarga ham. Shuning munosabati bilan men ham mana shu murojaatni diqqat bilan kuzatib bordim. Berilayotgan takliflar O'zbekistonni yangi bosqichga, yangi pallaga ko'taradi deb o'ylayman. Bugun nafaqat bugungi o'zbek xalqining hayotini, balkim farzandlarimiz taqdirini ham albatta yuqori darajada o'zgartiradigan yangi takliflar berilyapti. Bu berilayotgan takliflarda inson qadri, inson shoni, inson obro' e'tiboriga alohida e'tibor, e'tirof berilmoqda. Aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar, birgina o'lim jazosining orqaga qaytmasligi, ya'ni o'lim jazosi bekor bo'linishi. Shuning munosabati bilan habeas corpus, Miranda qoidasi, ta'lim sohasidagi o'zgarishlar. Bugun men aytishim mumkinki, O'zbekistonning oxirgi yillarda yangi-yangi islohotlar, yangi bugun men aytishim mumkin, O'zbekistonda yillar davomida, 10 yillar davomida hal qilinmagan muammolar yurtboshimiz boshligida yangi islohotlar amalga oshirildi. Birgina karantin paytida Sverdlovskiy viloyati Yekaterinburg bosh konsulsiyasi tomonidan talabalarga moddiy yordam berilishi alohida ahamiyat kasb etadi. Albatta bu yurtboshimizning islohotlarining mevasi deb o'ylayman. Albatta talabalarga bugun tarixiy bu yordam berilmagan. Tarixiy O'zbekiston tarixida bo'lmagan. Talabalarga moddiy qo'llab-quvvatlash, ma'naviy qo'llab-quvvatlash bugun mana shu karantin paytida. Men o'ylaymanki, bugun O'zbekiston yangi bir yo'lga chiqdi. Yangi bir qon, yangi kadrlar, yangi salohiyat deb o'ylayman. Aziz vatandoshlar, siz ham mana shu siyosiy jarayonlarda faol ishtirok eting. Munosib fikrlaringizni berib o'ting.